bugün migrantlar xorijda ishlab topgan daromadga bog'liq bo'lmasligi kerak. O'zbekistonni talab qildi, chunki nega so'raydi? Bizda faqatgina hozir migrantlarni o'sha ishlayotgan joydan oilasiga jo'natgan pulini ushlab biz hisob-kitob qilyapmizki, shuncha pul aylandi. To'g'ri, bu ham yaxshi albatta. Pul sifatida kelyapti. Buni ham tan olishimiz kerak. Lekin u sizni oilangizga jo'natilgan. Undan soliq olinayotgan yo'q. Uni mamlakatda taraqqiyot uchun ishlatilmayapti. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar, endi yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham o'zini sog'lig'ini mamlakat taraqqiyotiga. Alo, Murod, assalomu alaykum barchaga. Internet tarmog'ida hozir ko'p aylanayotgan endi bugun ko'rib qoldim, Alisher Qodirov degan bir inson, amaldor inson, bilmayman deputatmi kim u, uni umuman qizig'i yo'qda, umuman bilishim bo'yicha bir amaldor ishda ishlaydi. O'zini taklifini kiritayaptiki, shtobi chekada yurgan muhojirlar, emigrantlarni topayotgan daromadlarini soliq olish taklifini kiritayapti, nimaki davlatni rivojlantirish uchun. Alisher Qodirov, biz emigrantlar yoki chekaga yurgan emigrantlar sizlarni kisalarning cho'ndalarini qopaytirish uchun yurganimiz yo'q. Bizlar o'sha davlatda o'sha yerda ish bo'lmagani uchun bizlar chekada yurib ish qilib pul topib yuribmiz. Xo'pmi? Sizlar endi bizlarni kisamizga topadigan pullarimiz ish osilmasdan yaxshi bo'lardi. Hech kim bunga rozi ham bo'lmaydi. Shaxsan men bu narsaga rozi emasman men. Tushundingizmi? Berilgan taklifingizni o'zingizni kisangizga yoki o'zingizni miyangizga olib qo'yavering. Odamlar ahmoq emas siz o'ylaganchalik. Xo'pmi? Ma'noli, mantiqli taklif kiriting davlatga.